Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. O'limidan keyin bashoratchilikda Nostradamusdan ham yuqori cho'qqilarga ko'tarilgan Vanga haqida jurnalist Vasil Stoyanov shunday maqola yozadi. Vanga hech qanday bashoratchi yoki ilohiy kuchga ega odam emas. U Bolgariya hukumatining maxsus xizmatining eng kerakli va katta pul olib keladigan loyihasi edi. Vanga 1967 yildan 1991 yilga qadar Bolgariya hukumatiga 10 milyon dolar pul ishlab bergan. Afsuski, uning uyini tintuv qilishgan paytda 90 ming lev topilgandan so'ng, Vanganing pullari musodara qilingan va u bilan hukumat aloqalari uzilgan. Vangaga eng ko'p ishonadigan kishilar bu taksi haydovchilari va ofitsiantlar edi. Sababi aynan mana shu ikki kasb egalari Vanga ortidan juda ko'p pul ishlashga muvaffaq bo'lgan. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.